Assalomu alaykum, biz kuzatib borayotgan kanalimiz a'zolari. Mana keyingi zakazlarimiz ham xudo xohlasa установка qildik. Bu yerda alyumin ishlarimiz ЭКП eng sifatligisidan, xudo xohlasa, коричневый ranglarda bo'lyapti. Ikkita форточка bu yerda. Bu yerda kichikroq rom bitta. 120ga 80 81 shunaqa. Eshigimiz 80ga 202 размер i. Kirish. Ichkarida yana bitta bor. Yopilishlari. Bu yerda oshxona qilinibdi. Oshxona bo'lar ekan. Bu yog'i dush bo'lar ekan. Romimiz. Romimiz ham ochiladigan. Eshigimiz. Ichkarida yana bitta eshik bor mana. Bu yerda раздевалка bo'lar ekan. Bu dush bo'lar ekan mana. Uchta eshik, ikkita форточка, bitta kichikroq romimiz. Olib kelib o'rnatib berdik. Hamma yo'q ichida 4 600 000 so'mga to'g'ri keldi bu. Kimga shunaqa zakazlar kerak bo'lsa, murojaat qila olasizlar. Nomerimiz asosiy 99 052 22 11 damiz.